Data o'quv markazi shunga Shahzod Sobirovni agar marhamat Shahzod. Prezident poddержал inisiativu i molodogo IT-spetsialista iz Xorazma. Bizning kurslarimiz tugayotgan mana 600 nafar o'quvchi o'qiydi desak, shularni mana 50% dan ortig'ida o'zining shaxsiy kompyuter yo'q va mana hozir ularni o'zi kompyuter olishga ehtiyoji bor, ammo kafillik yo'q. Mana shu kafillik masalasi bo'lsa yoki bo'lmasam subsidiya yoki suddan olishda ham bir qanaqadir shuna mexanizm imkoniyati bo'lsa, men o'ylayman bizning o'quvchilarimiz uchun, Xorazm yoshlari uchun, O'zbekiston yoshlari uchun juda ham bir yaxshi bo'lgan bo'lar deb o'ylayman. Ota-onasi rasmiy ishda ishlamaydi, bankka borganda ota-onasining oyligini so'raydi. Ota-onasining oyligini so'raydi, shunga bu masala bor. Ruxsat bersangiz, buni shuning uchun biz yoshlar agentligiga pullar beryapmiz tizimli ravishda, to'g'rimi? Shunday, hurmatli. Agar kafillikni ham yoshlar agentligi orqali bersak, ham yoshlarni qo'llab-quvvatlaymiz va bular bir xil tilda gaplashadi. Byurokratiya bo'lmaydi, shularni joy-joyiga qo'ysak, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Shaxsan to'g'rimi shunday qilsak, ma'qulmi senga? Ma'qul. Katta rahmat, hurmatli prezident.